Osiyoni haromdan bolasini boqib, o'zidan musofir yurtda brigadir menejer yasaydigan pastretliklar ko'rib qo'ysin. Flashat kishisi va все получил. Hozirgi paytda bu haromini, polni, pasportini danasi bizda bor. Agar sen shu videoni ko'rib turgan bo'lsang, sen hech qaysi granitsadan chiqib keta olmaysan. Koydan ziyoturog'ini brigadirimiz pulini olib, hozirgi kunda topolmayapmiz. Brigadir pulni beraman deb pulni olgan. Brigadirimiz Tojikiston Respublikasidan Kolxozobod Chapayev qishlog'idan Qaharov Shokirjon Shukurjonovich. Mana shu video kerakli joygacha yetib borsa, mana buni kutiga qizil qalam bir urib bermasa men aytdi deysizlar. Mana bu videoni haromdan bolasini boqib, o'zidan musofir yurtda brigadir menejer yasaydigan pastretliklar ko'rib qo'ysin. Ko'proq like bosib tarqataylik. 70 tadan ko'p o'zbekistonlik fuqarolarni bu harom pizdyuk 95-yil bola aldab 12 milliondan ko'p pulni olgan. Hozirgi paytda rus menejerlari bilan biz aloqada bo'lib turibmiz. Pulni olganda o'zini tojikistonlik aka-ukalarimizga pulni tarqatib bergan. Bilganki tojikistonliklar agar pulni olmasa, kutiga qalampir urib yuborishini bilgan. Lekin o'zbekistonlik akalarimizni aldagan. Hozirgi paytda bu haromini, polni, pasportini danasi bizda bor. Shokirjonovich, Shokirjonovich 26.01.1995 yil Tojikiston fuqarosi. Agar sen shu videoni ko'rib turgan bo'lsang, sen hech qaysi granitsadan chiqib keta olmaysan. Aeroportga borib, bilet olib bir proba qilib ko'r, shu yerda qo'lga tushasan. Sen agar meni gapimga ishonmasang, borib proba qilib ko'r. Mana bu videoda sizlar ko'rishlaringiz mumkin. Bu ruslar yaxshiyam har bitta syomka qilib olgan ekan. Sen bolalarga pulni berasanmi desa, ha, pulni beraman deb pulni olgan. Hozirgi paytda Moskvada, Zagrebda musofirdagi aka-ukalarim, sizlar uchun ishonchli granitsa xizmati ekrandagi nomerlarga telefon qilib, Moskvada nima gap desalaringiz, sizlarni skidkada oborib olib keladi. Ishonchli akalarimiz 10 yildan 15 yilgacha stajlari bor. Mashinalar komfortni bemalol telefon qilib barcha ma'lumotni olishingiz mumkin. Bizga aloqaga chiqib aytyapti. Akajonlar, iltimos videoni qo'ymangizlar, men pulni beraman deyapti. 3 kundan beri aldaydi. Agar mana shu video kerakli joygacha yetib borsa, o'zbekistonlik, tojikistonlik, qirg'izistonlik, turkmanistonlik akalarimiz videoga like bosib, kengroq tarqatsalaringiz video. Bilasizlar, meni videolarimni qanday insonlar ko'radi. Ana shu insonlar ko'rsa, mana buni kutiga qizil qalam bir urib bermasa men aytdi deysizlar. Buni haqqi yo'qki, birovning haqqini olib pullar bilan rasmlarga tushgan ekranda rasmi olingan videolarni ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin. Imya Shakir, ya flashat kishisi все получил. С людьми рассчитаюсь. Спасибо, молодцы. Наверх. Или что-то должно еще? Нет, точно не просто. Нет. Все, вопрос с тобой закрыт, да? Да. Нет, ну там еще. Все, с людьми рассчитаешься, да? Нет, просто они работают, да. Все, давай. Moskva, Moskovskiy oblastda yurgan musofir akalarim diqqatiga. Registratsiya xizmati ekranda ko'rsatilgan nomerlarga aloqaga chiqasiz. Deport, zapret haqida ham ma'lumot olishingiz mumkin. Musofirdagi akalarim, bittadan like bosib, ko'proq kommentariy yozaylik. Video kerakli joygacha yetib borsin. Kansa-kansa bular qachongacha birovning haqqini yeb, bola chaqasini boqadi? Agar bu videoni men chiqarmasam, yo siz chiqarmasangiz, yo siz poddeshka qilmasangiz, like bosmasangiz, bizni o'zbekistonlik aka-ukalarimiz qachongacha aldanib yuradi? Bechoralar patent to'lasinmi, registratsiya qilsinmi? Hamma narsaga pul kerak, uyga jo'natsinmi? Ya bu azob qachongacha davom etadi? Endi bu iflosni 95-yil orasida aldangan odamlarning orasida 45-50 yoshlik aka-ukalarimiz ham bor. Bizga video murojaat yo'llagan. Ketdi. Assalomu alaykum, Nasim Xolib kanali, Ravshan aka, Navruz aka. Mana biz sizlarga Moskva shahar Krasnaya Pakhra Moskinodan murojaat qilyapmiz. Bizning murojaatimiz rekonstruksiya firmasi, qurilish firmasida 76 nafar raznorabochiy ishchilar yig'ilib 4 oy davomida ishladik. Shuni 2 oydan ziyodrog'ini brigadirimiz pulini olib, hozirgi kunda topolmayapmiz. Brigadirimiz Tojikiston Respublikasidan Kolxozobod Chapayev qishlog'idan Qaharov Shokirjon Shukurjonovich. Hozirgi kunda shuni topolmayapmiz. Telefonlari o'chak. Firmadan pullarni 9,5 million pulni olib chiqib ketgan. Shuni topishda bizga yordam berishingizni so'raymiz. Haromlar.
Hozirgi paytda bizning odamlarimiz o'sha obyektga borib, ma'lumotlarni olganmiz bu bola haqida. Menejerlarini aytishi bo'yicha, bu haromiga pulni bergan, mana video syomkasi bor, bu bola bizdan pulni olib ketgan, mana qog'ozlarga ham qo'l qo'yib berdi deyapti. O'rislarda ayb yo'q, bular pulni beryapti. Hamma millatda bor, yaxshi odam, yomon odam, iflos odam. Tojikistondan ko'p meni jo'ralarim bor, mujik odamlar bor. Orasidan bitta chiqloq chiqib qo'ysa, znach tojiklar yomon degani emas. Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmaniston biz qardosh xalqlarimiz, hammamizni dinimiz, urf-odatimiz bir, lekin musofir yurtda bir-birimizni aldayapmiz. Menga alam qiladigani shu, aldagan ham o'zbek, aldangan ham o'zbek, aldagan ham tojik, aldangan ham tojik. Bu pulni olgan, tojikistonlik akalarimizga bergan, lekin o'zbekistonlik akalarimizga bermagan. Videoni like bosib kengroq tarqataylik. Video kerakli joygacha yetib borsin, kuch birlikda. Musofirdagi akalarim befarq bo'lmangizlar mana shu videoga.